2 iyunda 751 sonra karar bilan tasdiqlanibdi bizning mahsulot. Hamma hammasi hattoki natijalarni rasmgacha bordirsa-da. Men buni boshda o'ylaganmanki, oddiy rasmda mana mana bu qizcha natijasi yo'q qolganda, chunki mana o'g'limda shu kasalligi bo'lgani uchun miya. Endi mana o'g'lim yuradi, gapirardi-yu, zaykani yuqori edi-da. Tengqurlarga nisbatan lekin orqada rivojlanishi butlug'i juda yuqori edi. Bitta so'zni aytish uchun bir 5 daqiqa qizarib, bo'zarib qolardi, bir oyini to'liq og'zidan chiqarishi uchun-da qilib yotardi. Keyin men shu qiz haqida aytilganda aytaman, menga shu qizni topib beringlar. Biroq shu joydan natija olganmisiz, Lola Haydarovaga aytganman-da, menga shu qizni topib bering deganman. Keyin shu qizni davolagan vrach nomer topib berdi. Gaplashib nima qilganimdan keyin men farzandimda iste'molni boshlaganman. Endi men siz birinchi taklif ekan mahsulotdan boshlayman. Bir kunda sog'lig'ingizga qancha vaqt ajratasiz? Hozirgi kunda. Lazzatdan yo'qolmaymiz. Kasallikka vaqt ajratamiz. Mikronutrient atamasini eshitgansiz? Nima ish qilasiz siz? O'qituvchiman. Qaysi fan? Geografiya. Biologiya bilsangiz bilardingiz. Mikro kichik nutrient ovqat. Kichik ovqatmi? Kichik ovqat. Nimani ovqati? Bilamizki, inson tanasi mayda hujayralardan tashkil topgan. Ular birlashib to'qimalarni tashkil qiladi. Va ular birlashib inson organi, yurak, buyrak, o'pka, jigar hamda butun bir tanani tashkil qiladi. To'g'rimi? Mikronutrient mana bu hujayralarning oziqasi. Xo'p, bugungi kunda bizga mikronutrient nima uchun zarur hujayralarning oziqasi? Shunaqa ham ovqat yeymiz-ku, to'g'rimi? Shunaqa ham vazn ortiryapmiz-ku. Yana to'g'rimi? Lekin yeb turgan ovqatimiz mana buning darajasigacha yetib bormaydi. Oddiy misol, ertalab nonushta qilasizda, hali 10 darajada ishlolmasda ochib qolamiz. Gapni ochig'ida holsizlanib qolamiz, chunki yeb turgan ovqatimizda zar hujayramizning oziqasi yetmaydi. Ya'ni mikro va makro element yetib bormaydi, ximikatlashib ketgan. Hamma narsa bir kechada qizaradi, pomidorlar, olmalar, qurtdan o'sha tabiiy mahsulotga tusharkanda bozordagi chiroyli olmalar qurt yemaydi. O'sha qurtdan bilarkan tabiiy narsa bilan ximikat aralashgan. Biz insonlar farqi yo'q, avval zo'rini olamiz bozorga tushibdi, chiroylisini olamiz dasturxonni ko'rki bo'lsin deb. U ximikat, polo ximikatni ichimizga solib yuribmizda mana bu och. Mana shu ochligi uchun bir kun bittasi halok bo'ladi. Milliard trilliarddan ko'p hujayramiz bor ekan bizani. Ikkinchi kun bunisi, uchinchi kun bunisi, bora-bora oxiri to'qima buziladi. To'qima buzildimi, oxiri yuragingiznikimi? Yurak og'riq bo'ladi. Yo'q, boshingiz og'riydi, aytamiz, kecha tuzuk yuruvdi, bugun mazasi bo'lmay qoldi. Yo'q, bugun birdaniga bo'lib qoldi-da, sal asabiylashganimda, lekin u kunlar, yillar davomida mana bu hujayra ochlikdan ezilib, so'lib ketganini bilmay qolamiz. Vazn ham bekorga ortmaydi. Yo'q, ko'p yeymiz, stressda yuramiz. Ovqatlanish nimamizga e'tibor qilmaymiz. Bizada hozir ekologiya buzilgan. Magnitli bo'lya kelib turibdi. Doimiy magnitli bo'lyada yuribmiz biz. O'zbekiston xohlaymizmi, xohlamaymiz, cho'l hududda yashaymiz biz. To'qqa boramiz bir hafta, 10 kun. Qaytib kelamiz o'zimizning hayot tarzimizga yana. Shu hayotda, shu nimada gazlashgan mashina, hamma uyda mikrovalnovka pech bor. Xolodilnik ishlatamiz, televizor ko'ramiz, plastik yana televizorlarimiz ham yutqalashib ketyapti. Telefon ishlatamiz. Budilnik sifatida foydalanamiz. Mani o'zim shaxsan budilnik sifatida foydalanaman. Telefondan. Men telefonda musiqasiz nima qilaman YouTube'da. Bu qancha radiatsiya taratadi?
radiyatı. O dinim Japonya'da radiyatı nuru tarqamaganda haligacha. Osha 45-yil Japonya'da Hiroshima Nagasaki voqeasi yadro portlagan. Oshandan keyin xalq sekinasta qirila boshlagan. Abzada mana qiruvchi element yonimizda mana aytib o'tirganingizdek musiqa eshitarkanmiz. Bora bora quloq nimasi o'ladi. To'g'rimi? Eshitish qobiliyatingiz pasayadi. Kasallik shundan ortib boryapti. Telefonda bir kun qo'lingizdan telefon tushmasin, quloq bo'lasiz. Chap qo'lda ko'tarib yursangiz telefonni, yurak sohangiz og'riydi, chunki bu men o'zim boshimdan o'tgan. De, telefonda gaplashganimda yuragimga og'riq bergan mana shu telefonim mana. Radiyatsiya. Ikkinchi o'rinda bizlar bir turgan oziq-ovqatimiz. Yog'lini ko'proq iste'mol qilamiz. Kechqurun suyuqni o'rniga quyuq yeb qo'yamiz. Yana to'g'rimi? Ayniqsa erkaklarimizda quyuqni ko'proq yeyishadi, xamir ovqatni. Xuddi shular. Ayollarimiz ham uzr bir tartib ovqatlanishga nima bo'lib qoldik. Uchinchi bizga hayot tarzimiz o'zgargan, turmush tarzimiz. Umuman sog'ligimizga o'zimizni Alloh tomonidan berilgan tekin tanamizga umuman vaqt ajratmaymiz. Pul ishlashimiz kerak deymiz. Yuguramiz, farzandimni maktabga chiqarishim kerak, birovdan kam kiyinmaslik kerak, birovdan kam yemasin deymizda o'zimizni unutib qo'yamiz. Hayot ekanda deb. Keyin qariganda, voy, yaxshi edim yoshligimda, qani endi o'sha kuch-quvvatim deydi. Zo'rt esa aytishadi, 70 yosh ham normalni yosh. 70dan keyin kerak emas yashash deymiz. Lekin baribir kerak. 100 yoshga kirsa ham kerak hammaga. Mana shuni oqibatda bizda kasalliklar kundan kunga yosharib boryapti. Kasalliklardan yurak qon tomir kasalligi. Infarkt, insult. Nima uchundir buni ko'pchiligini erkaklar tashkil qiladi. Nima uchun infarkt, insult, qon quyilishi erkaklarda ko'proq? Xotini bor, o'sha. Nima? Törtüncü ortakça bazı. Bazılar diyeyim mi? Şuna kadar ben yürek kan tavır numaralarım. Ben kim ki? Kim çıksın? Ortakça bazı. Ortakça bazı. Yok, bazı da anlamıyor. Yakın şey... Motoru okatlamış. Bana şunu akıbette yürek kan tavır kasaydaki cüzdeye köpler uçurattır. İkincisi sahı. Modda. Детский диспансер бар. Хозир ҳар 5 кишини бири сахир. Тугма сахир деб тоғилади. Ўшинчи онкология. Исма рак турлари. Ҳатто кисяк рак чиқди-ку. Кўрсатамиз. Сияк емилиши ҳам онкологияни битта тури. И 4-чи бошқа органларимиз. Бугунги кунда COVID 19 shu boshqalarga kiradi. Jigar sirozi, o'pka sili. COVID nima? Mana bu kasallik bor insonga yuqadida. Uni birinchi olib ketadi yurakka. Ayniqsa yurak kasal bor insonga tez ta'sir qiladi. COVID. Ikkinchi o'rinda dorilardan kasallanib zaharlanish holati juda ham ko'plab uchrab turibdi. O'sha COVID kasali opa unaqa nimani ham jigarda hamsini chiqaryapti. Qaysi tomoningiz, qaysi organingiz?